kun tertibiga o'tishdan oldin koronavirus masalasiga alohida to'xtalmoqchiman. Virus yuqtirganlar soni respublikamiz bo'yicha 18700 dan oshdi. Aholi og'ir bemorlar soni ham kun sayin ko'paymoqda. Koronavirusga qo'shimcha ravishda pnevmoniya holati ham keng tarqalmoqda. Shu sababli oxirgi 10 kunda mana hammalaring xabarlaring bor. Tormatda selektor o'tkazib, hokimlar, vazirlar va boshqa rahbarlarga qo'shimcha davolash o'rinlarini tashkil etish. Eng katta masala biz muvaffaqiyatli ish olib boradigan davlatlarning tajribasini o'rganib, simptomsiz kasallarni uyda tizimli davolash, ularni zarur dori-darmon va oziq-ovqat bilan ta'minlash, tez tibbiy yordam tizimini yaxshilash bo'yicha biz topshiriqlar berdik. Bugungi kunda respublikamizda 46,5 mingta qo'shimcha o'rin yaratildi. Yana 30 mingga yaqin qo'shimcha o'rinlar tashkil etish ishlari bo'layapti har bir viloyat kesimida. Qo'shimcha 397 ta tibbiy yordam mashinalari xarid qilindi va mana yana bir 10-15 kun ichida 409 ta mashina joylarga yetkaziladi. Albatta, to'plangan tajribani hisobga olib, koronavirus davolash strategiyasini o'tgan safar kelishganda taktikasini o'zgartirishga majbur bo'ldik. O'zgarishlar bo'layapti, sekin-sekin qandaydir hammamiz ham o'zimiz kamchiliklarimizni bilib o'zimizga yarasha tajriba orttiryapmiz. Tibbiy oliy o'quv yurtlari va kollejlarda va pensiyaga chiqqan mutaxassislar orasida jami 5 mingga yaqin vrachlar va 9 mingga yaqin hamshiralar bemorlarni davolash va maslahat berishga jalb etildi. Ommaviy axborot vositalarida, televideniyada, ijtimoiy tarmoqlarda har daqiqada mana mahalla kanalini 24 soat shu tizimga o'tkazib qo'ydikki, joylardagi odamlarni qiynayotgan savollarga aniq-aniq mutaxassislar javob berishga harakat qilinyapti. Albatta, Germaniyaning mutaxassislaridan olib keldik. Bugun mana juda katta guruh Turkiyadan keladi. Ular ham juda og'ir sharoitda o'ziga yarasha juda katta tajriba orttirdi. Albatta, men birinchi kundan boshlab aytayapman. Pamku mana shu tibbiyot xodimlari, sog'liqni saqlash vazirligi ko'p mutaxassislari o'z hayotini va sog'lig'ini xavf ostiga qo'yib, kasallikka qarshi mardona kurashayapti. Bugun ham men ularga alohida rahmat aytmoqchiman. Infeksiyani jilovlashda ulkan jasorat va fidoilik ko'rsatgan bir guruh tibbiyot xodimlari, ichki ishlar, mudofa va favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda Milliy gvardiya xodimlarini va boshqa tashkilotchilarini faxriy unvon, orden va medallar bilan mukofotlash to'g'risida farmonga qo'l qo'ydim. Hali bunday mukofotlar ko'p bo'ladi. Bu kurashda o'zini ayamay mehnat qiladigan barcha tibbiy xodimlarni albatta munosib taqdirlaymiz. Nimaga desangiz, ular haqiqatda qahramonlik ko'rsatyapti. O'zini jonini xavf ostiga qo'yib, mana shunday og'ir sharoitda o'zini professional burchini bajaryapti.